Hazreti Ömer radıyallahu anhu Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam vefat etkenlerde o kişinin halatları hammaga malum. Resulullah Ekrem aleyhisselam'ı kim öldü dese men onu öldüremem. O kişi Musa'nın singari Rabbileri bilen gepleşkeni kettiler, kaytediler degenler. Bu gep ne? Hazreti Ömer radıyallahu anhu Resulullah Ekrem aleyhisselam'ın vefatlarını kabul kılışını istemegenden etken. Cehaletten emas. Keşke şunaka bo'lsaydı. Keşke şunday bo'lsaydı degan ma'noda aytganlar. Rasul Akram aleyhissalatu vesselam vafat etkenlerden keyin Hazreti Umar raziyallahu anhu Hazreti Abu Bakir bilen ansarlarının Banu Sa'ide şipaniga barışken. Nima uchun desa, endi Peygamber aleyhissalam vafat ettiler. Endi o'rinlarga rahbar tayinlash kerak. Toyinki Peygamber aleyhissalatu vesselam va o'zlari haqlaridagi ishda ham va undan keyin ummatni ishida ham rahbar boshqarish kerak. Mana shu joyda juda katta hikmat bor sahobalarda ishida. Nimaga rahbarni oldin saylashga urinishgan? Rasululloh akram alayhissalom hali dafn qilinmaganlar. Hazrati Ali, Hazrati Abdulloh ibn Abboslar shular ahllari Rasululloh akram alayhissalomning dafnlari bilan ovora. Lekin eng katta sahobalar Abu Bakr, Hazrati Umarlar ular siyosiy ish bilan mashg'ul bo'lishgan. Rahbarsiz jamiyat parokanda bo'lishini tushunib yetishgan. Yurtdiraveraylik, bir haftadan keyin bir maslahat qilarmiz deyishmagan. Bo'ldi, rahbar ketdimi bir ta rahbar, darhol o'rniga odam qo'yish kerak. Shuni g'amini qilishgan. Borib ansorlarga, ansorlar bilan maslahatlashganda ansorlar aytishdiki, yaxshi sizlarda ham bitta rahbar, bizda ham bitta rahbar bo'lsin, muhojirlardan bitta rahbar, biz ansorlardan ham bitta rahbar bo'lsin, dedi. Hazrati Umar roziyallohu anhu unamadilar. Rahbar bitta bo'ladi. Shunda Hazrati Abu Bakr roziyallohu anhu Abu Ubayda bilan Hazrati Umar bordi. Abu Hazrati Umarni maqtab ketdi. Abu Ubaydani maqtab ketdi. To'yinki mana shularni odamlar xalifa qilib saylasin deb. Vaholanki eng haqli Hazrati Umarning o'zi edi. Shunda Hazrati Umar aytadilarki, Abu Bakr meni nomzodimni qo'ygan paytda men koshki tug'ilmasam edim devordim deganlar. Chunki ular rahbarlikdan shunaqa qochishgan. Mas'uliyat og'irligidan. Shunda Hazrati Abu Umar roziyallohu anhu Hazrati Abu Bakr roziyallohu anhuni gapini gapir bo'lgandan keyin aytdiki, "Ey Abu Bakr, gap bitta. Ansorlarga aytdilarki, Rasul akram alayhissalom namozimizni mana shu odamga ishandilarmi oxirgi kunlari? Endi qani kim jur'at qiladi Abu Bakrning o'rniga qadam qo'yishga?" Hamma tik bo'lib qoldi. Shunda Hazrati Abu Bakr Hazrati Umar shijoatli odam edi. Hazrati Abu Bakrga qo'lni tashlang dedi. Qo'l bering. Men bay'at qildim dedi. Bay'at qilinglar deb o'sha Hazrat Umarning tashabbusi bilan Abu Bakr roziyallohu anhu xalifaligiga bay'at qilindi. Ertasiga peshin namozida xutba qilib Hazrat Abu Bakr roziyallohu anhu xalifaligini boshqalardan ham bay'atini olganlar.